sizgadir yurakda asragan so'zim, tog'amanga o'tazimda turaman o'zim, dilimning tubida asragan so'zim, ezgulik yo'lida tolmang ustozim, g'am chekmay bu dunyo turguncha turing, shogirdlar baxtidan shod masrur yuring, ko'p yillik mehnatlar rohatin ko'ring, ezgulik yo'lida tolmang ustozim. Aziz va muhtaram ustozlarim, barchangizni 1 oktyabr Ustoz va murabbiylar kuni bilan muborakbod etaman.